aprel kuni Namangan viloyatida vaksinatsiyalash jarayonlari boshlandi. Xususan Namangan shahridagi 14-chi oilaviy poliklinikada ilk emlash ishlari 1 aprel soat 10:00 da o'z ishini boshladi. Bu emlash jarayonining birinchi bosqichi. Viloyat bo'ylab dastlabki bosqichda 106 ming nafardan ziyod 65 va undan ortiq yoshda bo'lgan keksalarni vaksinatsiyalash rejalashtirilgan. Emlash jarayonini malakali, sifatli va xavfsiz hamda uyushqoqlik bilan o'tkazishdan iborat. Buning uchun hamma choralar ko'rib qo'yilgan. Tibbiyot mana shu emlash jarayonlariga jalb qilingan tibbiyot xodimlari malakasi oshirilgan, ularga bir necha marta seminarlar o'tkazib berildi. Hozir dastlabki bosqichda Namangan shahridagi oilaviy poliklinikalarda emlash jarayonlari kechayapti. Bundan keyin yaqin orada butun viloyatimizga bu jarayon yoyiladi. Hammaga teng imkoniyat yaratilgan, faqat bunga bu jarayonga ongli munosabatda bo'lib, unda faol qatnashtirilsa bo'ldi. Bu bilan juda katta shu salomatlik ko'rsatkichlarini yaxshilashga shu yurtimizda koronavirus balosini ham yurtlarimizga ta'sirini kamaytirishga katta hissa qo'shilgan bo'lar edi. Vaksinalarni uzoq kutganmiz, aholi xursand. Kelishdi mana chaqirgan bugungi rejadagi odamlarimiz. Hozirgacha 20 nafar fuqarolarimiz emladik. Hech qanaqa qarshilik bo'lgani yo'q va noxush holatlar ham bo'lgani yo'q. Bo'lgani yo'q. Ana endi shifokor sifatida emlashdan oldingi etaplar va emlashdan keyingi nazorat haqida gapirib bersangiz. Shu emlash uchun ro'yxat tayyorlaganimizda fuqarolarni ogohlantirganmiz. Va mahallalarda yurib, o'sha katta yoshdagi aholi bilan tushuntirish ishlarini olib bordik. Shu vaksinaning ahamiyati haqida, qanaqa vaksinalar olinyapti. Bizga 2 xil vaksina berildi, AstraZeneca va Xitoy-O'zbek vaksinasi. Fuqarolarning o'zini ixtiyorida. Bu vaksinalar haqida tushuntirishlar tushuntirilgan. Qaysi vaksinani tanlashsa, o'sha vaksina bilan emlaymiz. Ixtiyoriy, lekin hamma endi misol kasallikdan himoyalanishni xohlaydi-da. Shuning uchun qanday kasalligi bor va qanday odamlarga tavsiya bermaysiz emlash? Emlash jarayonida o'tkir holatlar. Kimlar cheklanishi mumkin? Mana tibbiy ko'rik paytida, mana ko'rik o'tkaziladi emlashdan oldin, vrach ko'rigi bo'ladi. Shu ko'rik paytida o'tkir holatlar bo'lsa, o'tkir shamollash yoki arteriya bosimi baland bo'lib turgan bo'lsa, yo yuragida qandaydir noxush holatlar sezilib turgan bo'lsa, biz vaqtincha tibbiy cheklov qo'yamiz. Bu vaqtincha bo'ladi. Davolashlarini, tekshirishlarini olib borganimizdan keyin vrach yana tavsiya qilsa, bir hafta 10 kundan keyin qaytib emlashga chaqirishimiz mumkin. Emlashdan keyingi nazorat necha kun davom etadi va qanday bo'lishi kerak? Emlashdan keyingi nazorat 3 kun davom etadi. Patronaj hamshiralar nazorat xabar olib turishadi, telefon qiladi va uyiga tashrif buyurgan holda ahvollarini o'z ko'zi bilan ko'rib nazorat qilib turadi. AstraZeneca vaksinasi bu Oxford universitetida tayyorlangan va Hindistonda ishlab chiqarilgan vaksina. Juda ko'p mamlakatlarda bu vaksinadan foydalanilgan. Braziliyada buni nima qilingan? Sinovdan o'tgan Braziliya xalqida. Bu Angliyaniki. Angliyaning Oxford universiteti olimlari yaratgan, Hindistonda ishlab chiqarilgan. Hozir vaksina oldingizmi? Ukol oldingizmi? Ha, oldim. Yaxshimisiz? Holatingiz yaxshimi? Ha, Allohga shukr. Alhamdulillah, shukr qildim. Hozir 3 ko'chasi 166 uydagi achamiz vaksina oldilar. Holatlari yaxshi. O'zlarini yaxshi his qilmoqdalar. Biz shu ko'cha hamshirasi bo'lgan uchun telefon orqali acha bilan gaplashuvdik. O'z ixtiyorlari bilan koronavirusga qarshi emlashib chiqdilar. Eng yoshi katta bemor necha yoshda ro'yxatga olingan? 85 yoshlik. Hech kimda nojo'ya ta'sirlar ko'rsatgani yo'q. Hech kimda nojo'ya ta'sirlar ko'rsatgani yo'q. Hamma yaxshi kayfiyatda olib chiqib ketdi vaksinadan, hamma bemorlarimiz xursand.